Kim jalol uskalarining hurmatli obunachilari va bizim tizim ravishda kuzatib borayotgan akukalarimiz va tujqozlari, mana bugun bugungi videoda mana sotiladigan toza shved sigirlari bor, katta sigirlar, etboshamiz zo'r. Mana kimda kim olmoqchi bo'lsa, ekranga nomerni yozib qo'yamiz, bemalol telefon qila olasizlar. Videosini ham ko'ringlar, albatta zo'r yaxshi dehqon akalarimizdan kelishtirib arzon qilib beradi. Xudo xolasa ko'rasizlar, ishonchli sigirlar. Kimda kim yaxshi mol boqaman desa, mana shu ekrandagi nomerlarga telefon qilib, bemalol bog'lanib egasi bilan gaplashishlar mumkin. Manzil Andijon viloyati Jalqiduvda. Mana xudo xolasi birinchi sigirimiz shved, toza shved. Birinchi qoringa 3-4 kunda tug'adi. Xudo xolasi Asag'dan kelgan mana. Nomer 1. Tozasi. Oyoq qo'li bu soppa sog'lom. 3-4 kunda tug'adi xudo xolasi, yuvosh. Yelin solib, rosa sirab qo'ygan rosa. Tug'sa 20 tadan kam sut bermagan. Odam bo'yi keladi. Narxi 30 million ozgina kam bor. Javob qoniga ham javob tesib turib olaveradi. Bunisi bu ham toza shved, ikkinchisiga bog'oz. Bu 20 kunlarda tug'adi xudo xolasa. İkincisini tuğadı. Öl gide yoğuş. Osu yoğun sigirim. Çıksa kere bir 900 kilo. Bir tonla hem çıksa kere. İkincisi gibi oğuz. Yigi mankullarda tuğadı şu ayda tuğu boruş kere. Doğulası. Tuğsa 25 liradan kem süt vermeydi. Şimdi yeliniz olursa başladı. Tozla şivet. Saharda bitta baqaman deganlarga 1 tonna ham keladi. Yo 2ta tug'adi, yo bitta tug'sa ham rosa katta tug'adi. Bunisi 3-4 kunda tug'ib qolish kerak xudo xolasi. Bunisi ham shunaqa 30 million kam bor. Bunisi qizil angus. Qirg'izistonni shveti. Bu ham yangi yilga to'g'ri tug'ish kerak. 9 oyga to'ladi xudo xolasi. Chotlari keng, yelini rosa katta. Endi yelini solishni boshlab qoldi. Semiz rosa etvoshi zo'r. Uchinchisiga bog'oz, uchinchisini tug'adi. Qirg'izistondan kelgan bu. Suti rosa qaymali, yuvosh. Yoshi bolalar ham baqsa bo'laveradigan rosa. O'zi katta sigir bu ham, bularni yonida kichkina ko'rinyapti. Yosh uchinchisiga bog'oz. Bu ham bir oyni ichida tug'ib olish kerak, xudo xolasa. 10 tadan kam sut bermaydi. 15 million kam bor buni. Narxi. Xohlasa tug'dirib ham beraveramiz. Bu shved, german shvedini bolasi, toza shved. 10 oylik bo'lgan. 11 oylik bo'ldi. 11 oylik bo'ldi. Gunajin. Qisir qo'ymaganmiz, yuvosh. Yuvoshlik, yuvosh rosa. Mana. 11 oylik bo'ldi. Toza german shvedni bolasi. Nargin bilan tengpashdi. 11 million ozgina kami bor buni ko'ppas. Nargin 15 million kami bor. Buni 11 million ozgina kami bor. Mol qilaman deganlarga. Bu rossiyski черный пёстра тозаси. Ашадан келган, Украинадан келган тоза сигир. Шахлари бор. Этвоша яхши, унака ўтта арақ эмас. Ўтта семиз эмас у. Сағим мол бу. Моно боласи. 3 ойлик бўлган. Юваш мол, роса. Хурай, юваш. Соғилишлари ҳам зўр буни. Ena olanı 20 milyon. Alskine kemi var onu köpbez. İkincisi bolası. Daha olası bu kaya kop koyduk. Bolası 3 aylı buldu. Böyle miyiz yine uyağa peçene. Koç kemi olsun koçtu.
Qochmaganmiz. 10 tadan kam sut bermaydi. 10 tani tevasi beradi. Ana mollar. Bu 1 tonna ham chiqsa kerak mana shu mol. Endi yelin soppa sorasa bilinadi xudo xolasa. Bu ham olsa katta sigir. Shaharda bitta baqaman degan. Rasmga tushadigan mol. Dehqonchilik. Bozor ko'rmagan mollar. Hech qaysi molimiz bozorni ko'rmagan. Chorni piostra. Ola boqaman deganlar yani. Bu ham katta narsa. Faqat eti jindi azg'aroq uni olaga qaraganda. Bu ham qochib bosaroq semiradi. Bolasi uch oyli bolasi ham rosa qora. Sotiladi. Xudo xohlasa dastavkasi va kutvashi keyin narsalar. Yo ikkita tug'adi, bitta tug'sa ham o'ta katta tug'adi. O'tta katta sigir. Saharga bugun etta uzoq 3-4 kunda tug'ib oladi xudo xohlasa. O'tib ketdi kunidan. Buni 25 tadan kam bermaydi bu. Bu 20 tadan kam bermaydi xudo xohlasa. Bu 10 tadan kam bermaydi. Bu g'unajin. 11 oylik g'unajin. Sotiladi.